Lekin erkinliğini o'zi yo'q. Maskaga javob beraman. Kul. Mana bir sehrli sharim bor edi. O'sha sharga qarasam, kelajakni ko'rib aytib bera olardim-da. O'sha sharimni yaqinda yo'qotib qo'ydim. Har bir davlatda so'z erkinligi bu koridor. Koridorda esa devorlar bor. Bu koridorni ichida joylashgan devorlar keng bo'lishi mumkin. Xuddi Amerika Qo'shma Shtatlariga o'xshab, Skandinaviya davlatlariga o'xshab, ko'plab Yevropa davlatlariga o'xshab keng bo'lishi mumkin. Ba'zi bir davlatlarda xuddi Belarusiya, Kuba, Shimoliy Koreyaga o'xshab, o'xshagan davlatlarda u nihoyatda tor. Mana shunda. Lekin erkinlikni o'zi yo'q. Shu men sizga sirim aytib qo'ymoqchiman, hech qaysi davlatda. Bu bir. Ikkinchidan, hozirgi O'zbekistondagi jurnalistika masalasida meni fikrim qat'iy. O'zbekistonda jurnalistika yo'q, lekin O'zbekistonda yaxshi jurnalistlar bor. O'z vaqtida Mithun Chakraborty bilan intervyu qilgan paytimda, hind aktyori, o'sha paytda men aytdim: "Eng zo'r varnishlar sizlarda. Yurak bo'yicha eng zo'r operatsiya sizlarda. Ko'plab hattoki Amerikani kongressmenlari Amerikada emas, aynan Hindistonda davolanishadi. Nima uchun dunyo bo'yicha sizlarni meditsinalar number 1 emas?" deganda menga Mithunja yaxshi javob bergan. "To'g'ri aytasiz, bizda yaxshi shifokorlar bor. Lekin yaxshi sog'liqni saqlash tizimasi yo'q. Bu yerda ham xuddi shunday. Bizda zo'r mutaxassislar bor, lekin tizimni o'zi hozircha yo'q. Birinchisi, biz juda ham yosh davlatmiz. Ikkinchisi, erkinlikni so'z erkinligini haqorat erkinligi bilan adashtirib qo'ymasligimiz kerak. Ba'zida bir uchrashuvlarga borgan paytimda shunaqa bir haqoratli so'zlarni ishlatgan holda, endi menga nisbatan emas, men ishlataman, masalan, bir-biriga shunaqa so'zlarni ishlatishadi va nima bunaqa gapiryapsiz degan, axir menda so'z erkinligi bor-ku. Yo'q, bu so'z erkinligi emas, bu haqorat erkinligi. Hech qaysi davlatda haqorat erkinligi bo'lmasligi kerak. Shuning uchun bu tushunchani yaxshi bilib olish kerak va uchinchisi, qaysi inson dunyoda eng erkin insonni menga ayta olasizmi? Menimcha har bir fuqaro o'ziga erkin bo'lishi kerak, o'z so'zini ayta bilishi kerak. Yo'q, u umumiy gap. Qaysi inson eng erkin deb hisoblanadi? Bitta shunaqa bir toifa bor. Men sizga javob beraman. Qul. Qul erkin bo'ladi. Nimaga? Chunki unda hech qanaqa majburiyat yo'q. Uni hamma majburiyati uni xo'jayinida. U xohlaganini qiladi. Bir narsa qilib qo'ysa ham, odam o'ldirib qo'ysa yoki boshqa yoki kimdir haqorat qilib qo'ysa, uni xo'jayini unga javob beradi. U emas. Qayerda ko'proq erkinlikni xohlasangiz, demak, o'sha yerda ko'proq mas'uliyat va majburiyat bo'lishi kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarini o'tgan asrda, 20-asrning boshlanishida zo'r bir professional sudya, yurist bo'lgan Oliver Wendell Holmes II. O'shani shunda gap bo'lgan. So'z erkinligi degani bu xohlagan gapimni xohlagan joyimda gapirish mumkin degani emas. Tasavvur qilingki, dedi Oliver Wendell Holmes II. Siz odamlarga to'la bo'lgan kinoteatrning ichidasiz. Va o'sha paytda siz xohladingiz yong'in, pajar deb baqirishga. Nima so'z erkinligi-ku? Xohlaganingizni gapirasiz-ku, siz axir erkin davlatda yashayapsiz-ku. Ha, demak bunday gapirish haqqingiz yo'qmi? Chunki panika boshlanadi. Demak, o'sha yerda qanaqadir bir jiddiy kaxoratlar bo'lishi mumkin. Bu nima cheklovmi? Erkinlikni cheklovmi? Yo'q. Buni mas'uliyat deydi. Erkinlik qayerda bo'ladi? Qayerda mas'uliyat bo'ladi? Mana shu mas'uliyatni biz his qilmagunimizcha biz hech qachon erkin bo'lmaymiz. Va savolingizning oxirgi qismiga, qachongacha hozirgi mana hozir juda katta o'zgarishlar bor jurnalistika bo'yicha O'zbekistonda. Demak, qachongacha shu erkinlik davom etishi mumkin degan savolingizga men javob beraman. Bilasizmi, men ko'plab davlatlarda yashaganman, 5 ta davlatda yashaganman va 52 ta davlatda, demak, sayr qilib yurganman, endi turist bo'lib, shu ko'p davlatlarga borganman. O'sha davlatlarga borib yurgan paytimda mana bir sehrli sharim bor edi. O'sha sharga qarasam, kelajakni ko'rib aytib bera olardim-da. O'sha sharimni yaqinda yo'qotib qo'ydim. Shuning uchun kelajakda nima bo'lishini, hozirgi berilgan erkinlik qachon tugashini, afsuski, men bilmayman. Chunki men bashoratchi emasman.